Yosan nega ayamaysan hech kimni? Nega xalos etmaysan armondan insonlarni? Nega sinov deb berding judolik yu bevaqtarishni? Hayotim alam turnar qalbimni adovatli yuragim sog'dirmas nafratimni muhaqlikdan charchadim qo'lga ololmasman o'zimni nega dunyo bilib turib yomonni sen ko'rib turib nega yana ishona Sezilmaydi vijdonsizlar ko'pligi ado etar yurakni haqsizning ustunligi qachon chiqar yuzaga yaxshining hamma yaxshiligi tog'u toshlar qulaydi beozor faryodidan yeru osmon yig'laydi sog'inchlarning dastidan yiqilayin shulardan men tinch yashay olmasman nega